Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining shu yil 20-avgustdagi farmoniga muvofiq tadbirkorlar kuni munosabati bilan bir guruh soha vakillari davlatimizning yuksak orden va medallari bilan taqdirlangan edi. Bugun poytaxtimizda ushbu mukofotlarni o'z egalariga tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirkorlar bilan ochiq muloqot oldidan bo'lib o'tgan marosimda mamlakatimiz rahbari respublikamizning iqtisodiy qudrati va eksport salohiyatini oshirishda xususiy sektor vakillarining ulkan hissasi borligini ta'kidlab, o'zining samimiy tabrik va tilaklarini bildirdi. Shundan so'ng tashabbuskorligi, bilim va tajribasini yaqqol namoyon etib, sohaga investitsiyalarni jalb qilish, loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish, yangi ish o'rinlari yaratish, aholi farovonligini yuksaltirish yo'lida ibrat va namuna ko'rsatayotgan Shuningdek, jamiyatda o'zaro ko'mak, saxovat va mehr oqibatini kuchaytirishga qaratilgan ezgu ishlarda faol ishtirok etayotgan tadbirkorlarimizga davlatimizning yuksak mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Söz olganlar yüksek ishonç ve itirof uchun minnatdorlik bildirib, mamlakatimiz taraqqiyoti ve xalqimiz farovonligi yo'lda yanada katta kuch g'ayrat bilan mehnat qilishlarini ta'kidladilar.